tumandagi qanday o'zgarish bo'layotgani u faqatgina vaqtda 2006-yilda abonentga ega bo'lgan yangi yo'l tuman hokimligida chiqdi. O'zlari tahlildan o'zlari chiroyli joylarni kadrlarni olib chiqarib yozib, o'zingizlarni yuzingizga, ota-onalaringizni oldiga olib borsanglar ham mana gazetada chiqdi. U boshlanishi bo'ladi. Nechta xonadonga hozir bor? 8 tasi ketib bor. Siz lider tadbirkor dedingiz. Lider tadbirkor kim yerda? O'zi. Firmaning o'zi. Ha, firmaning o'zi. Mahsulotini oladi, keyin o'sha oilaga mol, bitta mol qoladi. Mulk bo'lib qoladi. Yana aytaman, 5 tasiqda sizlarga yordamchimiz. Sizlar taklif berasizlar, boramiz, o'sha ish joyini yaratamiz. Yer, aka-uka deymiz sizlar bilan birgalikda. Faqat tashabbus, tashabbus, tashabbus.